o'sha narsani o'sha Abdulla qori qildi. Fitna qildi. Fitna qilganini bo'yniga qo'yib bergandan talomadi. Bundan qaytmadi fitnasidan. Nima bo'ladi? Kofir holda o'tadi. Agar o'sha odam o'lgan bo'lsa, kofir holda o'lgan. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zahriddin Mansur aka, yaxshimisiz aka? Bahona qolmadi sizlarga, bahona qolmadi. Munofiqlar basharalari, saroy mullalar basharasini, xoinlar basharasini ochish kerak. Haligi ba'zi bir chiqishlaringizni ko'rdim. Abduvali qoriga haqida chiqishlaringiz. To'xtang. Qaysi masalada deysiz? Kimsiz? Bir ma'lumot beringiz, xohlaysiz. Mani tanidingiz kimligini? Lekin siz o'zingiz efirizda chiqib, mani Abduvali qori kani rahimahulloh yoki Abdulloh Zufari chiqib takfir qilyapsiz, haqoratlar ishlatyapsiz. Siz nima sababdan, nima daliliga asoslangan holatda Abduvali qori kani kofir dedingiz? Ilmiga, Qur'oniga, ta'limiga nisbatan biz hech qanday e'tirozimiz yo'q. Olim odam, ahli inson. Al bayyinatu ala al-mudda'i. Mana shu asosga suyangan holatda bizani kofirligimizni isbotlab bering. Naqshband deb boshqa deb turib yordam so'raydigan bo'lsa, bu shirk bo'ladi. Shirk bo'lgan odam shirk keltirgan odam mendan chiqadi. Endi siz ham Abduvali qori kani kofir deysiz. Endi hozir bo'lsa ahli ilm deb turibsiz. Endi mana shu gapga o'zingiz tushib qolmayapsizmi, ya'ni? Lekin hozir sizga bo'lgan ziyon. Hozir sizni eshitaman, qarang. Oxirgi savolim shuki, bilaman gaplashingiz kelmayapti. Fitnachi Ibrohim muvahhid bo'ladigan bo'lsang, qaytib telefon qilmay. Ovozingni o'xshatdim, unaqa bo'ladigan bo'lsa, Alloh seni o'zi ko'rib hidoyatlasin. Adashib qolsam bo'ldi. Mahmud Abdulmo'minga bizni ulamolarga, olimlarga til uzatding, oning bilan zino qilding deganingiz kabi, siz ham Abduvali qori kani takfir qilish bilan, haqorat qilish bilan o'zingizni usulingizga nisbatan oningiz bilan zino qildingiz. Salomat bo'ling. Eline baltanmış İbrahimleri kulların önünde eğdiremezler. Eline baltanmış İbrahimleri.